Assalamu alaikum. Nogironlikni belgilash tizimini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida 2024 yil 16-iyul kuni prezident qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, nogironlikni belgilashning quyidagi tartibi joriy etiladi. 2024 yil 1-sentyabrdan Toshkent shahri va Navoiy viloyatining tuman shaharlarida bosqichma-bosqich eksperiment tariqasida 2025 yil 1-sentyabrgacha respublikani qolgan hududlarida fuqarolarga nogironlikni belgilash bo'yicha yagona interaktiv davlat xizmatlari portali MyGov.uz orqali inson ijtimoiy xizmatlar markazlari yoki ijtimoiy xodimlar orqali oilaviy shifokorlarga murojaat qilish imkoniyati yaratiladi. Tibbiy ijtimoiy ekspertiza komissiyasi ko'rigi uchun fuqarolarning tibbiy hujjatlarini yo'llash oilaviy shifokorlar tomonidan elektron tarzda amalga oshiriladi. Inson markazlari xodimlari tomonidan 18 yosh va undan katta shaxslarning funksionalligini baholash tartibi joriy etiladi. Bunda baholash natijalari 2025 yil 1-sentyabrgacha nogironlikni belgilash uchun asos hisoblanmaydi. Shaxs sog'lig'ining holatiga ko'ra inson markazlariga borish imkoniga ega bo'lmaganda sog'lig'ining holati va funksionallikni baholash shaxsning uyida yoki davolanishda bo'lgan statsionarda o'tkaziladi. 2024 yil 1-oktyabrdan ixtisoslashtirilgan tibbiy ekspert komissiyalar tomonidan nogironlikni belgilash tartibi bekor qilinib, nogironlik tumanlararo va tuman shahar tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyalar tomonidan belgilanadi. Qarorga muvofiq 2025 yil 1-apreldan fuqarolarni tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyalari ko'rigiga yo'llash uchun lozim bo'lgan amaldagi davolanish muddatlari bo'yicha talab bekor qilinadi hamda har bir kasallikning kechishi va turidan kelib chiqib alohida belgilanadi. Tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyalar tomonidan kasbga, sportga va ta'limga tavsiya berish tartibi bekor qilinadi. Tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyaning vaqtincha mehnatga loyiqatsizlik varaqasining muddatini uzaytirish hamda maxsus jihozlangan transport vositasini boshqarish loyiqatini belgilashga oid funksiyalar davlat tibbiyot muassasalariga o'tkazilishi orqali tugatiladi. 18 yoshdan katta shaxslarga nogironlikni belgilashda nogironlikning muddati, sababi, tibbiy reabilitatsiya tadbirlari, shuningdek protez, ortopediya moslamalari va reabilitatsiya qilishning texnik vositalariga muhtojligiga oid ma'lumotlar yagona milliy ijtimoiy himoya axborot tizimida shakllantiriladi. 2025 yil 1-sentyabrdan tumanlararo va tuman shahar tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyalari tomonidan faqat tibbiy hujjatlarga asosan nogironlikni belgilash tartibi bekor qilinib, nogironlikni shaxs sog'lig'ining holati va funksionallikni baholash natijalaridan kelib chiqib elektron tarzda belgilash tartibi yo'lga qo'yiladi. Qarorga ko'ra, Sog'liqni saqlash vazirligi markaziy apparatida nogironligi bo'lgan shaxslarga tibbiy xizmatlar ko'rsatilishi jarayonini muvofiqlashtirish bo'yicha vazir maslahatchisi lavozimi joriy etiladi. Shuningdek, asosiy vazifalar quyidagilardan iborat bo'lgan 3 shtat birligidan iborat sho'ba tashkil qilinadi. Ya'ni, nogironlikning oldini olish tadbirlari amalga oshirilishini muvofiqlashtirish, nogironlikni belgilash maqsadida shaxslarni tibbiy ijtimoiy ekspertizadan o'tkazish uchun yuborish jarayonini muvofiqlashtirish va oilaviy shifokorlar malakasi oshirilishini tashkil etish hamda ularning faoliyatini muvofiqlashtirish. Oilaviy shifokorlar tomonidan tibbiy ijtimoiy ekspert komissiya ko'rigi uchun tibbiy hujjatlarni yuborish jarayonini raqamlashtirish va tegishli axborot tizimlari bilan integratsiya qilish jarayonini muvofiqlashtirish. Nogironligi bo'lgan shaxslarga tibbiy xizmatlar, jumladan tibbiy reabilitatsiya xizmatlarini ko'rsatish tizimini muvofiqlashtirish. Qarorga muvofiq, tibbiy ijtimoiy ekspertiza faoliyati samaradorligini yanada oshirish maqsadida 2024 yil 1-oktyabrdan tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyalari xodimlarini ular faoliyati samaradorligining eng muhim ko'rsatkichlari KPI bajarilishidan kelib chiqib, rag'batlantirish tizimi yo'lga qo'yiladi. Ixtisoslashtirilgan
tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyalarining vazifalari va shtat birliklari Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar, Toshkent shahar, tumanlar aro va tuman shahar tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyalariga o'tkazgan holda tugatiladi. Joylarda tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyalariga pediatr, psixiatr, fitiziatr shtatlari ajratiladi. 2025 yil 1 aprelgacha quyidagi vazirlik va idoralar nogironligi bo'lgan shaxslarni kasbga, ta'limga va sportga yo'naltirish tartibini ishlab chiqiladi. Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi tarbiya va ta'limga yo'naltirish bo'yicha. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi kasbga tayyorlash va yo'naltirish bo'yicha. Kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi bandlikni ta'minlash bo'yicha. Sport vazirligi, O'zbekiston Milliy Paralimpiya qo'mitasi va Sog'liqni saqlash vazirligi ommaviy sport va parasportga yo'naltirish bo'yicha. E'tiborlaringiz uchun rahmat.